بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Ota-onani rozi qilishlik farzandlik burchidir. Albatta, har bir insonni dunyoga kelishligi sababchi ota-onasidir. Islom dinida ota-onaga yaxshilik qilishlikka, uni rozi qilishlikka Qur'oni Karimning 15 oyati karimasida ota-onani rozi qilishlikka, ota-onaga yaxshilik qilishlikka buyurilgan. Shu qatori hadisi sharifda ham Alloh subhanahu va taolo Niso surasining 36 oyati karimada Marhamat qiladiki, Alloh subhanahu va taologa ibodat qiling. Unga hech bir narsada shirk keltirmang va hamda ota-onaga yaxshilik qiling dedi. Demak, Alloh subhanahu va taolo birinchi o'rinda o'ziga ibodat qilishlikka va hamda biror bir narsada shirk keltirmaslikka, ibodatdan keyin ota-onaga yaxshilik qilishlikka buyurmoqda. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu Payg'ambar alayhi salatu va salomdan so'radilar. Ey Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, eng yaxshi amal qaysi deb so'raganlarda o'z vaqtida o'qilgan namoz dedilar. Keyincha ey Rasululloh sallallohu alayhi va sallam deb so'raganlarda undan keyin ota-onaga qilingan yaxshilik dedilar. Demak, Payg'ambar alayhi salatu va salom ham hadisi muborakda birinchi o'rinda Alloh subhanahu va taologa ibodat qilishlikka va undan keyin ota-onaga yaxshilik qilishlikka buyurdilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar, Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga bir kishi keldi. Ey Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, meni insonlarga yaxshi muomala qilishligimga haqli inson kim deb so'radi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam onang dedilar. O'zot sallallohu alayhi va sallam. Keyin yana onang dedilar O'zot sallallohu alayhi va sallam. Keyin yana onang dedilar O'zot. Keyin otang dedilar. Demak, birinchi o'rinda insonlarga yaxshilik qilishligimizga haqli inson so'zi bizni dunyoga kelishligimizga sababchi bo'lgan ota-onamiz ekan. Kimki Alloh subhanahu va taolo mendan rozi bo'lsin desa, ota-onamizni rozi qilishligimiz, ularni duolarini olishligimiz ularni xizmatlarini qilishligimiz va hamda Alloh subhanahu va taolo bizdan rozi bo'lar ekan va hamda jannatiga kirgizar ekan. Alloh o'zi saqlasin, ota-onasini norizo qilgan odamni payg'ambar alayhi salatu va salom xor bo'lsin, xor bo'lsin deb qarg'adilar. Shuning uchun muhtaram azizlar, dunyoga kelishligimizga sababchi bo'lgan ota-onalarimiz, ikkinlari hayot bo'lishadigan bo'lsa bizni huzurimizda ularni duolarini olsak, Alloh subhanahu va taolo bizdan rozi bo'lar ekan. Ana shunda so'zi biz ikki dunyo baxti saodatiga erishar ekanmiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot.